Assalomu alaykum, Registon TV muxlislari. Bugun sizlar bilan beti kabob tayyorlaymiz. Masalliqlarni ekranda ko'rib turibsizlar. Birinchi bo'lib dumbani yaxshilab mayda qilib to'g'rab olamiz. Keyin piyoz bilan sarimsoqni va qolgan sabzavotlarni mayda-mayda qilib to'g'rab olishimiz kerak bo'ladi. Qizil qalampir, yashil qalampir, sarimsoq, yashilliklar bilan birga mayda qilib to'g'raladi. Ziravorli tabiiyligiga qarab qo'shishingiz mumkin. Hammasini mayda qilib to'g'ri bo'lganimizdan keyin yana ham mayda bo'lish uchun chopib yanchib tashlash kerak. Yanchilgan sabzavotlarga oxirida qiyma qo'shishimiz kerak. Azgina-azginadan qo'shib uni ham yaxshilab yanchib tashlaymiz. O'rtasidan joy ochib, bitta tuxum aralashtiramiz. Qiymamizni yaxshilab stolga urib yuborish kerak. Duxovkani oldindan 180-200 darajalarga yoqib qo'yamiz. Kosachamizga suv olib, qo'limizni ho'llab, qiymaga forma beramiz. Qalinroq bo'lishi kerak, chunki pishayotganda yig'ilib qoladi. O'shaning uchun sal qalinroq kabob yasab olishimiz kerak. Tayyor kaboblarni 200 daraja issiqlikda isitilgan duxovkada 35-40 minut mobaynida pishirib olishimiz kerak. Qirq minutlardan keyin kabobimiz tayyor bo'ladi. Gazdan chiqarib olamiz. Lavash nonlarini kabob ustiga solib, duxovkaga qaytadan taxminan 1-5 minutga qo'yib qo'yamiz. Undan oshib ketmasin. Lavashlar qurib qotib qoladi. Gradusini ham tushiramiz. Sousimizni tayyorlaymiz. Sous uchun 200 ml, ya'ni 1 stakan suv kerak bo'ladi. Suvimizga 1 osh qoshiq tomatli sous solamiz. Azgina tuz solib, aralashtirib tashlaymiz. Yashilliklarni to'g'rab olamiz. Ukrop bilan petrushka to'g'rashingiz mumkin. Gazimizdan yoqib, sousimizni qaynatgani qo'yamiz. Bitta qaynab chiqqanda o'chirib yuborishingiz kerak, ja qaynab ketishi shart emas. Alohida idishda sariyog' eritib olamiz va sariyog'imizga mayda to'g'ralgan chisnonni solib qovurib olishimiz kerak bo'ladi. Ko'p qovurmaylik, bir sidra qovurib o'chiramiz. Beti kaboblarni ham duxovkadan chiqaramiz. Nonimni tayyorlab olamiz. Nonlarning chetlarini kesib oldim. Beti kabobga moslab o'rab chiqamiz. Yog'larini chetlaridan surib, yopishishi uchun surib olishimiz kerak. Kabobimizni kesib chiqamiz.
chiroyli qilib tarelkaga terib chiqamiz. Yonida turk palovi bilan tortishingiz mumkin. Ustidan tayyorlagan tomatli sousimizni qo'yamiz. Ustidan sariyoli sousni ham qo'yamiz. O'rtasiga qatiq qo'yib, chiroyli qilib dasturxonga tortishingiz mumkin bo'ladi. O'ylaymanki, bu video ham sizlarga foydali bo'ldi deb, keyingi videolarimizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar.